kompozit materyallarda, lakoklarda işlab çıkarıştı, yülge koyuş, bunun teknolojisini işlab çıkarış için, bunun materyallarını biz takımlaştırmamız gerek. Здесь мы сделали иллюстрацию от отстойника. Дальше мы симулировали внутрихоз распределитель и там обвалование. Birinchidan irrigatsiya masalasi suv tanqisligiga olib borishi mumkin. Ushbu seminar menga shaxsan menga kelajakda tashkil etiladigan innovatsion guruhlarda samarali foydalanish, ya'ni respublikada mavjud aynan qishloq xo'jaligi, savzochilik, polishchilik va kartoshkachilikda bo'layotgan muammolarni hal etishda foydalanadigan loyihalarda keng miqyosda samarali foydalanish uchun aynan suv va yerdan samarali foydalanishda olinadigan bilimlarni egallamoqdaman va kelajakda ushbu bilimlardan foydalanaman. Эти две реки основные трансграничные. Узбекистан имеет только 12% водных ресурсов, которые он использует. Su korumuşluğunda ma usumluyum. Usumluyum kalsın iyi işçi, o dönemde su tarafında kolostor. Seminar очень актуален. Seminarni o'tkazish juda dolzarb ahamiyat kasb etadi, chunki bugungi kunda vaziyat ko'p jihatdan o'zgargan. Suv ta'minoti, yerlarning degradatsiyasi bilan bog'liq muammolar yuzaga kelmoqda va bu masalalarning barchasi albatta muhokama qilinishi kerak. Har qanday ekinni yetishtirish uchun uni sug'orish zarur bo'ladi. Sug'orish vaqtida esa albatta suvdan oqilona foydalanishimiz shart. Ayni paytda hukumat tomonidan bu masalaga katta e'tibor qaratilmoqda, chunki dunyoda mavjud bo'lgan global muammolar, iqlim o'zgarishi, suv resurslari hajmining qisqarishi, satkichlarning o'zgarishi va pasayishi hamda yerlarning degradatsiyasi turli chora-tadbirlar qabul qilishni talab etadi. Bugun ma'ruzamda mamlakatda klasterlar yaratilganiga e'tibor qaratdim. Bunda yer va suv resurslaridan foydalanish mas'uliyati klasterning o'ziga yuklanadi. Shuning uchun ham mutaxassislarni tayyorlash zamon talabi hisoblanadi. UNDP in Uzbekistan. BMT'nin Uzbekistan'daki vakolatxonasi, xususan BMT'nin taraqqiyot dasturi, AKIS dasturini muntazam ravishda qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Bugun ushbu seminar davomida biz suv resurslarining ahamiyati haqida so'zlashamiz. Chunki suv resurslari Uzbekistan qishloq xo'jaligi sohasi uchun dolzarb masala hisoblanadi. Biz yangi suv tejovchi texnologiyalar, suvni tejash sohasida mavjud bo'lgan texnologik yechimlar bilan bo'lishamiz. Shuningdek, texnologiyalar bo'yicha ya'ni texnologiya mutaxassislari hamda fermerlar uchun asqotadigan turli g'oyalarni ham taqdim etamiz.